Assalamualaikum, Slavlama Rahman Ulustam. Dostlar, bugün spor zalga gelişimde birinci günü. Korunu görüyorsunuz, minimum 20 kilo lişni bor. Bugün bana hemen arsana oldum, sportivni giyimlerdi. Ol neyse özümüzde zalga spor. Spor zalga özümüzde bana gel yapan, hudu hoplası. Bugünden trenirovkanı boşladım. Kim agar Sankt-Peterburg şahırda bizi spor zalda şugullanmakçı bölse, şuna yine navigatorga kirasizlar. R3 mashina Maximus Gym сразу чиқиб келади. R3 ёсайди. Шуни босасизлар, навигатор тўғри сизга спорт залимизга олиб келади. Хулас, кетдик ичкарига, кўп гапирмайм, ичкарида ҳаммасини ўзингизлар кўрасизлар. Бугун манга ямон қийин бўлади. Эътиборингизга Санкт-Петербург шаҳридаги R3 Maximus Gym янги спорт клуб очилганлигини маълум қилмоқчимиз. Murabbiylik vazifasida esa juda ham ko'plab shogirdlarni katta sport maydonlariga olib chiqqan mashhur jangchi Maksim Kuldashev. Siz o'zingiz yoki farzandingiz bilan kelib ushbu sport klubida sizga qulay bo'lgan vaqtda shug'ullanishingiz mumkin. Bizning manzil Yelizarskaya metro bekati yaqinida joylashgan bo'lib, Prospekt Yelizarova 36-uy. Keling, shug'ullaning va unutmang. Sport sog'lik garovi. R3 Maximus Gym. Do'stlar, bizning sport zalimiz 2-chi etajda. Demak, chiqib boryapmiz. Qana shuni sana aytib o'tmoqchiman, juda ko'p o'yladim, qanaqangi sport zalga sumka bo'ladi deb. Ko'proq ko'ryapsizlar, klassika kiyinib yurganim uchun mana shu sumka menga to'g'ri keldi. Buni esa bilasizlar, qayerdan oldim? Alibaba internet magazinidan. Turibdi mana, bemalol ko'rasizlar, Instagramga obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana undan 10% chegirmasi bor. Yana bir yangilik, sport zalga oktagonni ham olib keldik, mana ko'rsating. Oktagon ham keldi. Hozir xudo bo'lsa oktagonni ham orqaga qo'yamiz. Demak, birinchi ofisga kiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Ishlaringiz bo'lyaptimi? Abdullo. Qancha ko'rishmadik? Bir hafta görüşmedik ama. Fakat koç yürüdüm. Kanal kılıp turun yok kakılaydı. Kulas Abdullo bir yerde menüde... Kilo öğrensinler olsun. Ha, yangi bunlar da? Hazır yangiler, yozdurulup yetişti. Ha böyle, gap yok. Ha, yozdurulup uca. Ha, yozdurulup uca. Bu da olası. Bana en az şu prosesi hem çündür verirseniz değil mi? Telefon rakamınızı paska koyama. Kim spor dalga kim okçu böse. Telefon rakamınızı paska. Bir yerde gelip nimala bölüş gerek, kanaya bölüldü haması? Ben kegende şimdi bölüş gerek de çoğutku. Kanaka maksatta gelipti. Broncada, bron turunlarda, vüstüpatkalarda mı? Yok ki özünün soğuluğu için mi? Mesela her kıl burada. Her kıllık trenofkalarımız var. İyi çerezliğim var mesela. Her iki günde bir trenofkamız var. Yani kimdir? Agar vüstüpat bir mokçu bese minimum 5-6 trenofka kılış gerek. Bu her gün. Trener dostlar, profesyonelini Maksim Kuldashev, özü profesyonelini bayet. Hozir gacha urushadi. To есть zo'r shogirdlarni ham chiqargan, shu ham Arslon, Davlat, hammasi mana Maksimning shogirdlari. Da. I ertalabki trenovkalar bu, kechki trenovkalar bu. Xullas vaqtini siz bilan telefon orqali bilishadi. Kelish protsessi qanaqa bo'ladi? Keldi, bu shartnoma nima so'zda tuziladi? Shartnoma shu sportchini polностью danis. Masalan, do'stlar tushuntiraman, kim bilandir urushsa sport zaldan tashqarida. Atvesiniz biz u inson uchun olmaymiz. Chunki ko'chada urush qilish kerak emas. Urushmi, agar o'zingizga sig'mayapsizmi, zo'rmisiz, kuchayib ketganmisiz, keling o'zingizni kuchingizni faqatgina zalda ko'rsating. Sizga ham bir xil bo'llar shu yerda ham olsin. Так что, bemalol kelib zalda ko'rsatasiz. O'zingizni kuchingizni hammasini. Shuning uchun shartnomalar tuzib olinadi. Demak, har kunlik trenirovkalar bor, yana kechki trenirovkalar bor. Kunduzgi, kechki trenirovkalar bor. Biz aynan kechki mashg'ulotlarda trenirovka qilaman. Demak, bu vaqtni nechadan nechagacha? Soat 9 dan 11 bo'ladi. Kechasi 9 dan 11 kelib trenirovka qilamiz. Agar biz bilan trenirovka qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, bo'lsa, bemalol yozilishlar mumkin. Abdullo telefon raqami mana. Biz aslında profesyonel bayislerimiz hem şu vakitte telefon kılışladı. Bu vakitte en samın mı buladı? Kuşuyla yığıladı. Kuşuyla yığıladı, hemen kuşuyla. Şu bulan vırkat orada dostlar, bizde daha önce perçatkalar var.
mana pechatkalar olib kelinyapti. Bular hammasi arzon narxda, optimal narxda olganmiz, shuning uchun bemalol arzon narxlarda sotib olishingiz mumkin buni. Mana Abdullo bilan yana o'zingizlar gaplashasizlar. Xullas Abdullo, bu ma trenirovkaga keldim. Trenirovkam boshladik endi. Shunaqa do'stlar, hozir razvalkaga kiramiz, yechinamiz, kiyinamiz, shu bilan xudo xolasa trenirovkani boshlaymiz. Ko'rganimiz xursandmi? Siz yapan ki en sabırsız aldı. Ma. Ya sport geliş kere. Sport konusu bilmeyin. Ayşe. Xalis stansiya qilmayansizlar-da, shuning uchun qiyin bo'lyapti. Bazaviy narsalarga vaqti o'ylab qo'yapsiz. Nima deb buni uncha qiyin bo'lyapti? Chunki stansiyada metro qilmayansizlar. Vaqti. Ko'pdan beri qilmagan. Bu mishtray ne bo'lishi narsalarda. Ha. Bir ikki oy kelib tursa, dorisi yaxshi bo'ladi. Ertaga menga ma'lumot nima bo'ladi? Mishtray zo'riydi, ozgina. Aha. Iloji boricha proteinni kokteyl ichish kerak. Bu bir tayish qilish kerak. Mushtalar tez orasidan chiqmaymiz. Og'riydi, ha. Lekin ishlash kerak. Yana tegirovka qo'llash kerak. Chunki ko'pchilik to'xtatadi, mushtalar uzoq orasidan chiqadi. Yana nagruzka kerak. Qatta emas, lekin nagruzka. Kitobi yozilib ketish uchun. Endi qoldirmaydi, lekin yetirib. Shu nima motivatsiya beradi, shu man trenovkam qoldirmay kelib qolishim. Ya vesti tashlashga harakat qilinglar. Ya shu vesti tashlash kerak. Vishni bilsam qiyin lekin. Shu zargizi shunga qiynalyapti. O'zim hayron qolyapmanda. Bu oddiy xilat ko'p narsalar emas. Boshdan tushmay. Qate trenovkani hali endi o'tgan bo'lsa qancha? Uchdan bir qismi o'tdi. Uchdan bir qismi o'tdi. Ha, tamam. Men o'sha kuchim yo'q ishlar.
Oz nimalar qilamiz endi buni? Oz atrobatka bo'ladi. Baza beraman. Aslida yengil yengilroq sparing bo'ladi. Shu oxirda fizika. Fizika bo'ladi. Bishar. Yaxshi turib. Hozir левый прямой, правый, лоу, ногу вернул, правый, левый. Больше по ноге, больше по корпусу, также бам, живот пробил, бум, живот пробил. Третий можно в голову поднимать, еще раз показываю. В голову показал, также с этой стороны, в голову поднимать. Понятно? Три яруса работают. Давайте. Если кого-то не получается, наверх бить, да. Кто-то не помогает. Senin gapiryapti, normal ishlagina. Massaj qilib qilishyapsan. Начинайте медленно, не надо быстро делать. Начинайте медленно. Когда у вас уже нормально будет получаться, вы уже будете ускоряться. Бум, бум. Смотри. Поднял. Бум. Да. И смотри, ножку поставил и этой ногой ударил. Telefon numarasi. Ya, sağ ol. Ya. Hay, sağ ol, sağ ol. Ya, olmasa hiç çocuk gitmez. Ya.